yaptın? Mesela kitap hocayı mesela. Oğluna farzandı bu sen mesela. İki bitmiyor da şey sen. Otası biraz oğul denir. Xo'p, zakot, namoz, ro'za, ibodatlar har kimni o'ziga farz bo'lgan. Alloh taolo va atuz zakata degan, ya'ni namozni bering, zakotni beringlar deganda hamma mo'minlarga tegishli. Balog'atga yetgan musulmon, oqil va mablag'i nisobga yetgan har bitta odam zakot beradi, qurbonlik so'yadi. Shariatga shariat yuklagan vojibotlarni o'zi ado qiladi. Otasi namoz o'qisa farzanddan soqit bo'lmaydi. Otasi zakot bersa farzandning mablag'idan zakot berilgan hisoblanmaydi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, mablag' o'zaro bitta qozonda bo'lsa ham, bitta qozonda bir oilada aylanyapti. Lekin ota mana shu mas'uliyatni his qilib farzandni haqqi qancha ekanligini ajratib qo'yish kerak. Agar farzandning haqqi bo'lsa, uni ham biznesi bo'lsa, uni ham o'zining puli bo'lsa, shaxsiy puli bo'lsa, ajratib hisoblab qo'yish kerak. O'rtada tursa turaversin. Chunki har yili zakot beradigan muddat kelgan paytida har kim o'zining hissasidan zakot beradi. O'zining hissasidan qurbonlik so'yadi, o'zining hissasidan xayriya ihson qiladi. Alloh ko'rsatmasin, kimdir vafot etib qolsa, o'zining hissasini meros qoldiradi. O'sha qozondan qanday qilib merosxo'rlar bo'lishadi? Bo'lisholmaydiki. O'shaning uchun pul masalalarida o'rtada tursa turaversin, lekin hisob kitob borki, arifmetika bor. Arifmetika bo'yicha har kim o'zining haqqini alohida qilib hisoblab qo'yish kerak. Ota qurbonlik so'ysa boladan soqit bo'lmaydi hech qachon. Bola ham boy. U ham so'yadi. Oilada ayol o'zining mablag'i bor. Ayol o'z alohida so'radi. Er so'ysa ayoldan soqit bo'lmaydi. Ayolning o'zining tillalari nisobga yetgan bo'lsa, masalan uchun 100 gramdan oshiq bo'lsa, 85 dan oshiq bo'lsa, shaxsiy tillalari qurbonlik so'yadi u. Vojib uning zimmasida. Gunohkor bola so'ymasa. Balog'atga yetishlik muhim. Bo'ldi. 15 yoshdan uyog'i maksimum masalan uchun yoki 12 yoshli bola balog'atga yetgan o'g'il bola masalan uchun deylik. Uni mablag'i bor, puli bor uni. O'sha odam bola u ham zakot beradi. U ham qurbonlik qiladi. Moliyaviy vojibotlarning hammasi unga vojib bo'ladi. Otam qilyapti, menga soqit demaydi.